kunda yurtimizda davlat rahbari qo'llab-quvvatlashi bilan tadbirkorlik subyektlari uchun soliq yuki kamaytirilib, biznes yuritishdagi byurokratik to'siqlar olib tashlanmoqda. Shunga qaramay, tadbirkorlar orasida soliqdan qochish maqsadida yashirin faoliyat yuritayotgan, shuningdek, ishchilari soni va oylik maoshlarini hujjatlarda kamaytirib, xarajatlarni oshirib ko'rsatayotganlar ham uchrab turibdi. Eng ahamiyatlisi shundaki, bunday ishbilarmonlar xaridorlar huquqlarini poymol qilish bilan bir qatorda to'g'ri halol ishlayotgan tadbirkorlar faoliyatiga ham to'siq bo'lmoqdalar. Xabaringiz bor, poytaxtimizda tadbirkorlik faoliyati davomida qonun buzilish holatlariga yo'l qo'yganlar bo'yicha sayyor kamera turkum videolavhalarini namoyish etib kelyapmiz. Bunda jazo olgan tadbirkorlarni ko'rib, ko'pchilik o'ziga tegishli xulosa chiqarayotgan bo'lsa, lekin afsuski hali ham ayrimlar xufiyona faoliyat yuritib, soliqlarni to'lashdan qochib kelmoqda. Bu gal sayyor kameramiz Mirobod tumaniga qaratildi. Soliq hamkor dasturiga chek bermaslik holati bo'yicha kelib tushgan murojaat asosida buyruq shakllantirilib, tumanning Abdurov Fitrat ko'chasida joylashgan umumiy ovqatlanish shoxobchasidagi faoliyat tekshirilganda, tadbirkorlik subyekti haqiqatan ham xarid uchun maxsus QR kodli chek taqdim etmayotganligi ma'lum bo'ldi va tadbirkorga nisbatan hujjatlar rasmiylashtirilib, moliyaviy jarima qo'llanildi. Yana bir ahamiyatli jihat shundaki, 4 nafar xodim hujjatlarga kiritilmasdan, ya'ni norasmiy ishlab kelayotganligi, shuningdek rasmiy hujjatlarga kiritilgan xodimlarning oylik maoshi esa amaldagi hujjatlarga qaraganda bir necha barobar ko'p ekanligi aniqlandi. Buni tadbirkorlik subyekti rahbari va ishchilar aytayotgan maoshlar o'rtasidagi katta tafovutdan ham sezishingiz mumkin. Oylik qancha olasiz? Bir oyda. 1.5 million. 1.5 million. Qancha? 3 ming oylik olaman. Oylik nechta olasiz? Har xil ishlashimizga bog'liq. Masalan, bir oyga. Demak, 3 million ta chiqadi. 3 million, 3 million. Kami? Kamida. 5-6. 5-6 o'rtacha. Endi сколько зарплат дейді? У них у всех стабильный оклад. Сколько? Сейчас с января месяца 1.5 million. 1.5 million даёшь, да? Hurmatli tadbirkorlar, bunday qonunbuzarlik holatlari sodir etilar ekan, soliq xizmati mas'ul xodimlari ularni aniqlab, bartaraf etishdan to'xtamaydi. Unutmang, qayerda qonundan chetlash holati bo'lsa, bizning sayyor kamera o'sha tomonga qaratiladi.